bismillahi rohmanir rohiym imom navaviy rohimaloh solihlarni gulshani deb nomlangan hadis to'plam kitobidan o'ttiz oltinchi raqamdagi hadisga kelib to'xtavdik hop asosiy biz o'qib ketayotgan hadislarimizni mazmuni sabrga tegishli bo'lgan hadislarni o'qib ketayotgan edik ho'p endi navbatdagi mana o'ttiz oltinchi hadisimiz ibn masud roziyallohu anhudan keladi ya'ni bu kishini o'zi kunyalari abu abdurahmon deb aytilgan abdulloh ibn masud aytadilarki go'yo men rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qarab turgandayman rasululloh bir payg'ambarni hikoyasini aytib berardi u payg'ambarni qavmi payg'ambarni urib qon oqizib tashlagan ekan haligi payg'ambarni juda yam qavm urgan ekan haligi payg'ambar qonni yuzidan shunday artib artoturib aytarekanki yo ollohim qavmimni mag'firat qilgin ular bilishmaydi deb turib shunaqa deb aytar ekan deb aytgan ya'ni bu yerda nima kelib chiqadi ya'ni payg'ambarga o'zi aziyat berish ya'ni oddiy payg'ambarga aziyat berishni qo'yaylik misol uchun halii payg'ambarga qattiqroq gapirish masalan boryo'qol deb turib gapirsa inson kofir bo'ladi deydi ulamolar endi bunaqa qilib ursa tamom o'zi kofir bo'ladida endi u qavmi endi ochiq kofir bo'lgan tamom endi u payg'ambarga u allohni rasuliga qattiq masalan nima qilgan dushmanchilik qilishgan dushmanchilik qilgan shuning uchun ham bu yerda hozir asosiy sabr qilib turib nima qilyapti yaxshilik bilan duo qilyapti ollohim mag'fi liqomi f bilmaydi ular qavmini mag'firat qilgin deb turib aytgan insonni holati ham shunday bo'lishi kerakda o'zi musulmon kishi buni nima juda chiroyli qilib gapirgan manaia jinni va shayton kitobida bir ajoyib gapirganda ya'ni shayton inson bilan doim kurash olib borishi doim vasvasa qilishi doim insonga dushmanchiligini oshkor etib turadi masalan o'zingiz ham tasavvur qiling deb bir misol bergan ekan shayx juda chiroyli misol masalan bir inson yani bir ishda ellik işte, yil mobaynida ishlasa ellik yil mobaynida ishlaydigan bo'lsa hali ishni işte, ikir chikiriga kirib juda xotirjam bi'lib oladiyu shaytonni sohasi faqat shu deyaptida faqat adashtirib qanday bilmasin o'zini sohasini juda yaxshi biladi De, mesela, de, kişi, ege, diyon, bu yerda masalan bir banda bir kishi agar rasulullohni yani, payg'ambarni yo'lini tutadigan bo'lsa oddiy bir kishi albatta uni boshiga rasulullohni boshiga kelgan narsalar kelishi kerak deyapti bo'lmasa u to'g'ri yo'lda emas ekan deyaptida ya'ni bu har xil gap so'z bo'ladi masalan yoki masalan shuni juda chiroyli qilib gapirgan shaytonni adashtirish bosqichlarini gapirib chiqqanda shu gapirgan ya'ni shu narsalarni yani aytmoqchi bo'lganim albatta al halii haq yo'ldagilarga har xil gap so'zlar boshqalar yetadida baribir shuning uchun sabr qilishlik kerak gapni xulosasi shu sabr qilmasangiz yutkazib qo'yasizda sabr qilinmasa yutkaziladi ho'p keyingi hadis abu said va hamda abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam aytadiki qaysi bir musulmon kishiga biron bir charchoq yetsa va hamda kasallik yetadigan bo'lsa g'am qayg'u yetadigan bo'lsa aziyat yetsa siqilish holatlari yetadigan bo'lsa hattoiki unga kirgan tikon bo'ladigan bo'lsa ham shuni evaziga alloh taolo xatolarini kechirib yuboradi xatolarga kaforat qiladi deb turib aytilgan ya mana ya'ni bu kimga bo'ladi faqat mo'min kishiga hammaga ham nasib bo'lavermaydi bu demak bu hadis ham sahih muttafaqun alayh bo'lgan hadislardan keyingi hadis ham xuddi shunaqa muttafaqun alayh bo'lgan hadis mana o'ttiz sakkizinchi raqamdagi hadis ibn masud roziyallohu anhudan keladi aytadi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni oldiga men kirdim rasululloh istimalanib istimasi chiqib yotardi shunda men aytdim ey rasululloh siz nihoyatda qattiq istimalayapsizku deb turib aytdim rasululloh ha xuddi shunday sizlardan ikkita kishi istimalagandak bo'lyapman men ya'ni sizlardan ikkita kishiga istima berilgani kabi menga xuddi shunaqa sizlarni ikkita kishinglarga beriladigan istima meni bitta o'zimga berilgan deb turib aytdi keyin men aytdimki shu sababli sizga ikkita ajr bo'ladimi deb turib yana bu yerda ibn masud so'ragan shunda rasululloh albatta degan mana shunday bo'ladi ya'ni ikkita ajr bo'ladi qaysi bir musulmon kishiga bir aziyat yetadigan bo'lsa bir tikon yoki tikondan ham arzimas narsa yetadigan bo'lsa alloh subhanava taolo u sababli xatolarini kafforat qiladi shu sababli xatolariga kafforat bo'ladi hattoiki mana xuddi shu holatga keladiki yani alii daraxt o'zini bargini to'kkanday to'kadi deb aytgan shu xatolarni xuddi shu kuzda daraxt barglarini to'kadiyu xuddi shunday bo'ladi deb aytilgan a demak bu ham faqat musulmon kishiga bo'ladi lekin bu yerda asosiy sabr qilishlikka unduv borda sabrga unduv bor bu hadisda ham ho'p keyingi hadisimiz abu hurayradan keladi aytadilar rasululloh aytdilar qaysi bir kishiga olloh subhanava taolo xayrni yaxshilikni iroda qiladigan bo'lsa unga o'zi olloh musibat beradi olloh musibat beradi insonni musibat beradi beradi hattoiki top toza bo'lgan holatda ollohni huzuriga boradi ho'p keyingi hadis anas roziyallohu anhudan keladi aytadi rasululloh salallohu alayhi vasallam aytdiki sizlarni birlaring o'ziga yetib qolgan bir zarar tufayli o'limni orzu qilmasin ya'ni insonga ba'zida bir shunaqa zarar keladiki nimaga men shu darajadagi shu zararni da ko'taryapman nimaga haligi yuragim ko'tarmasdan shu zarar kelgan paytda bir to'xtab qolmasekan degan bir hayollar keladida shu darajada ham qiyinchilik bo'ladimi degan narsa bo'ladi ya'ni shuni rasululloh aytganda bu yerda ya'ni bir o'ziga musibat yetib qolsa dunyo musibati a buni sizlarni birlaring o'lim orzu qilib yubormasin bu yerda o'lib qolsam yaxshi deb ubormasin ja ilojsiz bo'lsa unda aytsinki yo olloh lmana shunday deb duo qilsino'zi har bir kishi yodlab olishi kerak bo'lgan duoda yo olloh agar hayot menga yaxshi bo'ladigan bo'lsa o'zing menga hayotimni davom etgiz agar vafot menga yaxshi bo'ladigan bo'lsa meni vafot etkirgin deb turib duo qilsin ho'p keyingi hadisimiz qirq birinchi raqamdagi hadis abu abdulloh habbab ibn arat roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi aytadilar rasululloh sallallohu alayhi vasallamga biz shikoyat qilib bordik vaholanki rasululloh kabani soyasida o'zini bir to'nini burdasini bolish qilib yotgan edi shunda biz mana borib ya'ni biz aytdik ey rasululloh biz uchun yordam so'ramaysizmi biz uchun ollohga duo qilib bermaysizmi deb turib aytdik rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda aytdilarki sizlardan oldingi kishilardan birini mana sizlardan u oldingi kishilar bir kishini olinardi olib kelinardi unga yerda bunday chuqur kavlanardi uni shu yerga chuqurga solinardi keyin arrani olib kelinardi boshiga qo'yilardida ikki bo'lakka arralab bo'lib tashlanardi va hamda temir taroqlar bilan shunday taralardiki go'shti bilan suyagi ajrab qolardi mana bu narsa uni ollohni dinidan qaytarib yubormardi to'sib qo'ymardi allohga qasamki alloh taolo mana shu ishni ya'ni din ishini olloh to'liq qiladi hattoiki sonadan sona bu yamanni poytaxti bo'lgan sonadan hazro mavutgacha u uzoq joy endi bu suyamandi ichidagi joylar hattoki san'adan hazro mavudga bir karvon yo'lga chiqadi ya'ni bir ulovni miva olgan kishi yo'lga chiqadi degan ba'zi rivoyatlarda ayol kishi yo'lga chiqadi deganda u endi yo'lda ketar ekan hech kimdan qo'rqmaydi xotirjam ketadida chunki ilgari davrlarda qo'rqinchli holati qaroqchilar bo'lganda endi xotirjam ketadi faqat allohdan qo'rqadi va hamda o'zini qo'ylariga bo'ridan qo'rqadi xolos degan boshqa narsadan qo'rqmaydi lekin sizlar shoshilyapsizlar deb aytgan rasululloh lekin shoshilyapsizlar ya'ni buni mavhumi nima shu sabr qilinglar deganda sabr qilinglar degan yana bir rivoyatda kelgan rasululloh bir to'nni haligi burdani bolish qilib yotgan mushriklardan biz qattiq aziyatga yo'liqqani edik keyin borib shu gaplarni rasulullohga aytdik deb de turib aytganda de. ho'p keyingi rivoyat ham ibn masud roziyallohu anhudan keladi qirq ikkinchi rivoyatimiz aytadilar hunayn kuni bo'lgan vaqtda rasululloh salallohu alayhi vasallam g'animani taqsimlaganda ba'zi bir kishilarga afzal qilib ba'zi bir kishilarga bergan mana aqro ibn habisga yuzta tuya bergan uyayna ibn hiysnga xuddi shunaqa yuzta tuya bergan va hamda arablarni sharaflilardan ba'zi bir kishilarga bergan va hamda ularni shu taqsimotda taqsimlab berganda afzal qilib bergan shunda bir kishi aytganki allohga ki qasamki bu taqsimotni -tah bir adolatli bir holatda yechilmadi bu taqsimot -tah. yani deganda rasulullohga xuddi e'tiroz bildirgan ollohni vajhi iroda qilinmadi yani. deb turib aytgan shu kattalarga ya beryapti yani deganda hozir ham shunaqayu masalan shu kattalarga ya beryapti rasululloh bir adolat bilan taqsimlamadi degan yani. allohga qasamki rasululloh sollallohu alayhi vasallamga men xabar beraman deb turib ibn masud haligi odamni gapini eshitib shunday deydi keyin men bordim rasulullohga haligi kishi aytgan gapni xabarini berdim shunda rasulullohni shunday yuzi o'zgardi hattoiki yuzi o'zgarib xuddi rangsiz holatga kelib qoldi kassirf degani rangsiz holatga kelib yani. qolgan ke keyin aytganki men ya'ni kim adolat qiladi agar olloh va rasul adolat qilmasa degan kim adolat qiladi olloh va rasul adolat qilmasa deb turib keyin aytganki olloh taolo o'zi musoga ollohni rahmi kelsin bundan ko'ra kattaroq narsaga o'zi o'zihali kattaroq bir narsa bilan aziyatlangan edi u muso lekin sabr qildi deb turib aytgan sabr qildi mana shu joyi kerakdi bizga yani men ham sabr qilishim kerak demoqchida rasululloh demak har bir kishi xuddi shunaqa sabr qilishligi kerak bo'ladi bu <facultu> yerda ibn masud aytganda endi bundan keyin biron bir gapni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga olib kelmayman degan attang deganda attang At boshqa biron bir gapni rasulullohga ko'tarib kelmayman degan ho'p keyingi hadisimiz anas rodiyallohu anhudan keladi aytadi ayt. rasululloh solallohu alayhi vasallam aytdi agar alloh subhanava taolo bandaga yaxshilikni iroda qiladigan bo'lsa dunyoni o'zida unga uqubatni naqd qilib berib qo'yadi kasallik berib qo'yadi masalan agar olloh subhanava taolo bir bandaga yomonlikni iroda qiladigan bo'lsa gunohi <günahı> sababli unga muhlat beradi teb qo'yadi uni hattoinki qiyomat kunida shuni to'la to'kis qilib beradi hatto yuvafiya shu qilgan gunohlarini to'la to'kis qilib beradi u kasallik ham ne'mat bo'lib qoladida kasallik ham ne'mat bo'lib qoladi ho'p yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jazoni ya'ni mukofot ma'nosida bu yerda mukofotni kattaligi balo musibatni kattaligiga qarab bo'ladi alloh subhanava taolo agar biron bir qavmni yaxshi ko'rsa ularga imtihon qiladi yai iah balolaydi ularni ularni balolaydi kim rozi bo'lsa unga rozilik ya'ni olloh rozi bo'ladi kim norozi bo'ladigan bo'lsa unga norozilik bo'ladi mana shu baloga bitta misol kasallikda kasallik shunga o'xshagan narsalar boshqa har xil gaplar ya'ni sabr qilishlik kerak bo'ladi xullas bu endi faqat mo'minga tegishlida boshqa hech kimga emas faqat mo'minga tegishli lekin buni his qilish kerak shuning uchun haligi sabr agar sabr qilsa ajr oladi deb aytyapmizku sabr qilsa masalan ajr oladi savobni ollohdan umid qilsa ajr bo'lmasa ajr olmaydida bu faqat demak mo'minga tegishli boshqa hech kimga tegishli emas bu ho'p keyingisi anas roziyallohu anhudan keladi aytadilar kani ibn li abi tolhat roziyallohu anhu yashtaki bu ham ajoyib qissalardan o'zi bu ajoyib qissa bularni qissasi hop qirq to'rtinchi hadis anasdan kelyapti abu tolhani bir o'g'li bor edi hali kasal edi haligi bolacha abu toliha o'zi chiqib ketgan ya'ni jihodga chiqib ketgan shu chiqib ketgan oralig'ida yosh bola vafot etib qoladi shu abu toliha keyin qaytib keladi ba'zi rivoyatlarda shu jihodga chiqib ketgan deb kelganda bu yerda lekin unaqa demapdi abu toliha shunday chiqib ketgan bir yumush bilan chiqib ketadi hali yosh bolacha vafot etib qoladi abu toliha qaytib keladi keyin abu toliha aytadiki o'zini ayoliga bolamga nima bo'ldi deydi ayoli ya'ni umi sulaym hali yosh bolani onasi onasini ham onasi bo'lgan u yosh bola, yani bola anasini anas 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 ona tarafdan bo'lgan ukasi bo'lganda ona tarafdan ukasi keyin mana bu ona aytyaptiki judayam sabrli holatda gapirganda mana oldingi holatdan ko'ra ancha tinchib qoldi degan askaru makana degan ya'ni juda judayam tinch holatda deb turib aytgan keyin haligi kechki taomini beradi mana abu tolihaga bu ayol kechki taomini beradi kechki taomini yeydi keyin nima qiladi jimoy ham qiladi shu so, nima abu toliha o'zini ayol bilan qo'shiladi shu so, ishni işte, tugatib bo'shagandan keyin keyin aytadiki Yani, ayol kishi endi yosh bolani o'g'lingni borib ko'mib kel deydi vafot etib qolgan bo'ladi keyin tong yan, ya'ni abu tolha endi bu yerda buo'rtadan boshqa rivoyatlarda jahli chiqadi nimaga aytmading shuncha gap bo'libdi nimaga aytmading deydi xullas abu tolha tong saharda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldiga kelib rasulullohni rasulullohga xabarni yetkazadi rasululloh shunaqa holat bo'ldi deb turib aytadi shunda rasululloh bu kechada birga bo'ldinglarmi deydi ya'ni er xotinchilik muomalasi bo'ldimi deganda ha deydi rasululloh shunda abu tolha ha deb turib aytganda rasululloh duo qiladi yo olloh ikkalasiga baraka bergin deb turib duo qiladi shunda mana bir farzand tug'iladi menga abu tolha aytganki deb aytyapti shu farzand tug'ilganda bor uni rasulullohga olib borgin degan va bir qancha xurmolar bilan uni jo'natib jo'natiorgan bir qancha xurmolar bilan keyin haligi rasulullohga olib kelgan chog'ida rasululloh bunday ko'tarib turib biror bir narsasi bormi deganda ha bor degan anasi a shu xurmolarni bergan rasululloh xurmoni olib chaynab uni og'zidan olib turib yosh bolani og'ziga yopishtirib qo'ygan yosh bolani og'ziga solib qo'ygan uni a tanglagiga yopishtirib qo'ygan kahu degani shu tanglayiga yopishtirib qo'ygan abdulloh deb turib ism qo'yib qo'ygan ho'p bu rivoyatlar hozir qarang keyingisi ham shu rivoyatni o'zida yana hozir bu yerda yuqoridagi ayol kishini jasoratida asosiy mana shu bizni sabr bobimizga tegishli bo'lgan mavzu buxoriyni rivoyatida keladi ibn uyayni aytadiki ansorlardan bir kishi ansorlardan bir kishi aytganda men to'qqizta bolani ko'rdim deydi hammasi qoriydi deydi to'qqizta bolai shu abdullohni to'qqizta bolasi bo'lganda abdull ya'ni abu tolhahni shu abdulloh degan o'g'li tug'ildiyu hozir shuni to'qqizta farzandi bo'lgan hammasi qoriydi mana hammasi abdullohni farzandlari bo'lgan imom muslimni rivoyatida keladiki mana bu boshqa rivoyat endi xuddi shu tepadagini yani boshqacha rivoyati abu tolhani umri sulayimdan bo'lgan bir o'g'li vafot etib qoladi shunda o'zini ahliga aytadi mana umui sulayim aytyaptida abu tolihaga o'g'lini aytmanglar deydi kelsa indamay qo'yaveringlar deydi men o'zim gap boshlab tushuntirib aytaman deydi shu keyin kechki payt keladi kechki taomini beradi yeydi ichadi keyin ayol kishi haligi yasanib tusan qilgandek eriga xuddi shunday narsani ya'ni bundan oldin bu umi sulayim eriga ya'ni qilgan muomaladan eng yaxshi go'zal bo'lgan holatni qilib beradi shunda o'rtada shu jimo holati bo'ladi falamma an ro'at annahu qad shabi'a erini tamom to'yib shu jimodiga ham to'yganligini jimo qilganligini ham ko'rgandan keyin keyin aytadiki abu tolha aytchi deydi bir qavm boshqa bir aruh bir xonadon ahliga o'zini bir ishlatgani u bu narsa oriyasini berib tursa oriyadan maqsad ya'ni masalan bir kishi boshqa bir kishiga man buni ishlatib tur deb turib bersa ya'ni ishlatilgan narsada ishlatib tur deb turib bersa keyin shu endi qaytarib ber shu narsamizni oriyamizni deb turib talab qilib kelsa man qilishga haqqi bormi deydi abu tolla ham javob beradi yo'q deydi o'zi nimaga so'rayapsan buni deydida nimaa man qilishga nima haqqi bo'ladi man qilmaydida deydi bo'lmasa sen o'g'ling borasida savobni ollohdan umid qil sabr qil deydi o'g'ling borasida savobni ollohdan umid qil deydi shunda g'azab qiladi keyin aytadiki tini sen meni tep qo'yding hattoinki men bulg'anib bo'ldim talottatu degani tamom bulg'anib ya'ni jimo qilib hamma yo'q rasvoyim chiqib bo'ldi keyin menga o'g'lim aytasanmi deydi keyin borib rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ke kelib rasulullohga ke bo'lgan holatni aytadi shunda rasululloh sallallohu alayhi vassallam shu kechalariga alloh baraka bersin deydi umi sulaym homila bo'lgan bo'ladi keyin mana aytadi rasululloh sallallohu alayhi vasallam safardalik chog'ida um sulayim nima bilan bo'ladi rasululloh bilan bo'ladida safarda shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana madinaga kelgan chog'ida safardantu ya'ni biron bir yo'llarga hali kirishmasdan turib madinaga yaqin oz qolgan paytda to'lg'oq tutib qoladi mahod deb aytiladi to'lg'oq tutib qoladi keyin abu tolha ushalib qoladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ketib qoladi ketib qoladi abu tolha aytadiki ey robbim sen o'zing bilasan meni rasululloh bilan birga mana chiqishim ya rob rasululloh chiqsa rasululloh bilan birga chiqish menga yoqimli deb aytadida va hamda rasululloh bilan endi qaytib kelsa rasululloh bilan birga men ham qaytib kelishim menga yoqimli lekin sen ko'rib turgan narsa bilan men ushalib qoldim deb turib aytadi shunda u musa laim aytadi a men o'zim topayotgan holat topmayapman deydi yana hozir og'riq bo'layapti edi to'g'oq tutib qoldi endi tutmayapman deydida siz ketavering deydi ketavering deydi shunda biz ketdik deydi lekin to'lg'o o'zi tutib bo'lgan bo'lardi lekin baribir mana aytyaptiki mana kelgan paytda to'lg'oq tutdi deb aytyapti ya'ni sabr qilib kelganda mana shu yerda ham sabr qilib kelgan keyin bir bola tug'adi keyin menga onam aytgan deyapti shu umu slaim aytganda ey anas degan uni birontasi emizmasin birontasi emizmasin deganda emizib emizibnda arablar bir birini bolasini emizib emizib o'zi ayollarda ham bo'ladida shunaqa bizda ham bor bu narsa masalan ayollarda ham bor ekanki shunday bolani shirin bolani ko'rsa i bolani qaranglar shuni ko'kragini ochib emizib ekanda emizmaslik kerakda o'zi mahram bo'lib qolishi mumkin shuning uchun uchunhali birontasi uni emizmasin uni hatto rasulullohga olib bor degan mana tong otturgan mahalda ertalabda deyapti ehtimol men uni ko'tarib rasulullohga olib bordim demak hadisni davomida zikr qilgan rasululloh bu narsa bormi deganda xurmo ko'tarib keldim deganda xurmoni chaynab shu tayglagiga yopishtirib qo'yadida talai yopishtirib olloh taolo o'zi bu nima a bolani haqiga allohga duo qilib so'raydi baraka bersin deb keyin mana shu bola haqiqiy mana qori bir olim bola bo'lib o'z farzandlari ham xuddi shunday bo'ladida o'zi ham shunday farzandlari ham xuddi shunday bo'ladi qirq beshinchi hadis keyingi hadis abu xuraradan keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdiki baquvvatlik kurashda g'olib bo'lish bilan bo'lmaydi bisro deygani halii yiqitish o'ntarish to'ntarish bilan bo'lmaydi balki baquvvatlik deb aytyapti mana g'azab paytida o'zini ushlab qolgan kishidir deb aytgan ya'ni haqiqiy pahlavon bo'lgan kishi g'azab paytida o'zini ushlab qolgan kishi deb aytiladi man. ho mana shu sabrga undovda mana bu ham sabrga unduv ya'ni sabr qilib qolishlik kerak muttafaqun alayh bo'la rivoyat ho'p keyingisi sulaymon ibn surotdan keladi roziyallohu anhu aytadiki payg'ambar sallallohu alayhi wasallam, gelide, va sallam bilan birgalikda men o'tirgan edim va ikkita kishi bir birini so'ka ketdi ikkita kishi bir biri bilan so'kib haqorat qilishgan bittasi yuzi nihoyatda qizarib ketgan tomirlari ishib ketgan keyin rasululloh aytganki men bir kalimani bilaman degan agar shuni aytsa di g'azab qilgan odam degan shu topgan holati ya'ni g'azab holati ketgan bo'lardi degan keyin aytganki shu gapni rasululloh ya'ni audu billahi minna shaytonir rojim deb aytish kerak degan shu topgan holat ketadi deganroim keyin haligi kishini oldiga borib turib rasululloh aytyapti avdu billahi ina shaytoni rojim de deb turib aytishganda bu odam o'zi hadisdi domi ham keladi menga unaqa jin tegan odam emasman men shaytondan panoh so'raydigan deb turib o'sha yuz o'girib ketib yuboradi jahl qilgan bo'ladida shu jahl kelganda aql ketadi degani bittasi shuda mana ho'p keyingi hadisimiz muoz ibn anas roziyallohu anhudan keladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar kimda kim g'azabni yutadigan bo'lsa ya'ni bajarishlikka qodir bo'lib turib g'azabni yutadigan bo'lsa olloh subhanava taolo butun xalqlarni ko'z o'ngida qiyomat kunida uni chaqiradi va hamda xohlagan xurul aynini unga ixtiyor qilib beradi tushunarli xohlagan xurul huruliyni unga ixtiyor qilib beradi abu dovud imom termiziy rivoyat qilgan hasan hadis keyingisi abu xurara roziyallohu anhudan keladi bir kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aytdi avsini menga vasiyat qiling deganadi rasululloh nima dedi g'azab qilma dedi bir necha marotaba ahli kishi vasiyat qiling vasiyat qiling deb takror aytaveruvdi rasululloh sen g'azab qilmagin deb turib aytdilar ho'p ulamolar mana shunday aytadiki ya'ni inson bir kishi masalan boshqa bir kishi kelib menga vasiyat qiling deb turib aytsa shu holatga qarab gapirish kerak holatga qarab maslahat berish kerak deb aytadida mana shu rasulullohni holatidan olinadi bu ham hop keyingi qirq to'qqizinchi raqamdagi hadis abu hxurara roziyallohu anhudan keladi aytadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam balo musibat mo'min bo'lgan kishida va hamda mo'mini bo'lgan ayolda nafsida ham molida ham farzandida ham davom etadi balo musibatga uchraveradi hattoki alloh subhana va taologa biron bir xatosi bo'lmay qolgan holatda yo'liqadi deb aytgan biron bir balosi musibati bo'lmagan holatda ollohga yo'liqadi imom terimiz rivoyat qilgan va hamda hasan sahih bo'lgan hadis deb aytyaptilar man qo'shnimizni holati ham esimga tushaveradida shu hadisni o'qisam pastda pastdagish qo'shnimiz tinmay kasal bo'lib kasal bo'lib oxiri kasal bo'lib vafot etib ketdida bechora rosa yaxshi xola edi namoz o'qib namozlariga rosa yaxshi edi ho'p keyingi hadis xullas elliginchi raqamdagi hadis ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi uyayna ibn hisn uyayna ya'ni keladi o'zini akasi hur ibn qoysni oldiga boradi ya'ni kelib joylashadi bu odamlar haligi umar roziyallohu anhu ularga yaqin qilgan kishilardan edi kana minan nafar allazina ya'ni umar ularni o'ziga yaqin olgan kishilardan bo'lgan xo'p ya'ni qorilar edi deyaptida mana qorilar umar roziyallohu anhuni haligi maslahat egalari edi ya'ni bu qorilardan maqsad olimlar bo'lganda ular ya'ni shu olim kishilar umar roziyallohu anhuni oldida o'tiradigan maslahatchilari bo'lgan va hamda mashvarachilari shu qorilar deyapti qarang uh, umarni oldida o'tiradigan kishilar va hamda maslahatchilari edi maslahat ashoblari edi de. kuhla degani o'rta yoshda edi deb de, aytyapti kuhul ya'ni o'rta yoshdagi bo'lganlar ham bor edi bu degani o'ttiz yoshdan kattalar bor edi deganida de, de. o'ttiz yoshdan kattalar yoki qirq yoshdan kattalar deb ham aytilgan buni o'zi odatda lekin mendaha talid ham aytib qo'yibdi shu o'ttiz yoshdan ziyoda bo'lgani ya'ni qirq yoshgacha bo'lganni kuhul holat deb turib aytiladida de, shayx bo'ladi ellik yoshdan keyin to yetmish yoshga yetmish yoshdan keyin harim boshlanadi deb aytiladi qarilik yetmish yoshdan keyin haqiqiy qarilik boshlanadi demak shayx yoshi u nima yosh deb aytilganda uh, ya'ni ellik yoshdan o'tgan shuning uchun rasulullohni vafot etgan rasululloh yigit bo'lib ketdilar deb aytilganda yigit bo'lib ya'ni yosh holatda vafot etib ketdi degan xullas nima bo'lsa ham ya'ni umar roziyallohu anhuni haligi maslahatchilari shu o'rta yoshdagilar yoki bo'lmasa shubbana yosh yigitlar ya'ni o'ttiz yoshdan pastlar edi ua o'zini jiyaniga aytgan ey jiyan degan inda amir bu amirni oldida seni bir e'tiboring bor u oldiga menga ham izn so'rab bergin deydi shunda izn so'raydi umar izn so'rab beradi ya'ni izn so'rab beradi borib amakim izn so'rayapti izn berasizmi deganda umar roziyallohu anhu izn beradi shunda kiradi faqola ibn al xullas haligi kishi kiradi haligi kishi kirib xullas bu hiy kalimasi ya'ni tahdid ma'nosida aytiladigan so'z ekan ey ibn hattob degan hey degan ya'ni xullas umar roziyallohu anhuni oldiga kirib turib ey ibn hattob degan davay deganda heydan maqsad shuda o'zi ha degan heydan masad hali tahdid qilib aytganda endi ha degan allohga qasamki sen beryapsan lekin bizni ichimizda adolat bilan hukm qilmayapsan deydi umar g'azab qiladi hattoinki unga bir haligi uni jazolashni xohlab qoladi bizga ko'p bermayapsan ekanda bu ha bizga haligi ko'p bermayapsan va yana biz bilan adolat qilmayapsan bizni ichimizda deb aytganda keyin umar roziyallohu anhu g'azab qiladi hattoiki uni jazolamoqchi bo'ladi mana shu aytgan gapirgan odamni jazolamoqchi bo'ladi keyin bir aqlli dono odam aytib qoladi qoladimo'miin alloh taolo o'zini payg'ambariga quyidagi so'zni aytgan hudil afa bil urfi anil jahilin deb aytgan afuni mahkam ushlang va hamda ma'rufga buyuring johillardan yuz o'giring deb aytgan deydi bu odam johillardanku degan bu odam johillardanku degan allohga qasamki umar mana shu oyatni tilovat qilgan vaqtda lomlum deyolmay qolganda indamasdan ya'ni bu oyatdan nariga o'tmadi o'zi umar olloh Allah taoloni kitobida ko'p to'xtaydigan kishi edi yani, o'qilsa to'xtardi indamasdan qolardi mana imom buxoriy rivoyat qilgan ya'ni bu yerda ham shu umar roziyallohu anhu nima qilishi sabr qilishi borda quruq sabrni ham haligi qanaqa qilib qilyapti indamasdan o'zi jahl tez odam lekin indamasdan shunday sabr qilib qolyapti ho'p keyingi rivoyat ibn masuddan keladi roziyallohu anhu rasululloh sallallohu alayhi vassallam aytdiki mendan keyin afzal ko'rishlik bo'ladi degan mendan keyin afzal ko'rishlik va sizlar inkor qiladigan ishlar bo'ladi ya'ni bu degani mendan keyin afzal ko'rish bo'ladi degani ya'ni sahobalarni pasga urib qolgan odamlarni afzal ko'rish bo'lib qoladida shunaqa holat bo'ladi degan va sizlar inkor qiladigan ishlar bo'ladi degan shunda ey rasululloh bizni unda nimaga buyurasiz deb aytgan yani. rasululloh aytganki sizlar o'zlaringni bo'ynlaringda bo'lgan haqlarni bajaringlar alloh taolodan o'zlaring uchun so'ranglar ya'ni o'zlaringni haqqinglaringni ollohdan so'ranglar deganda haqqini haqda u maxluqdan so'ramanglar deb aytgan ho'p keyingisi ellik ikkinchi raqamdagi hadis abu yahyo usayd ibn xudordan keladi ansorlardan bir kishi aytadi ey rasululloh deydi meni falonchini bir rahbar qilib qo'yganingiz kabi meni ham rahbar qilib qo'ymaysizmi deydi shunda rasululloh aytadiki sizlar mendan keyin afzal ko'rishlikka o'zi yo'l yo'liqasiza o'zi bu hadis uzun hadislarda va kerakli bo'lgan joylarini keltiryapti mendan keyin afzal ko'rishlikka yo'l yo'liqasizlar ya'ni sizlarda boshqa odamlar sizlardan ko'ra ya'ni, yani boshqa odamlarni afzal qo'yiladi degan yani. lekin sizlar sabr qilinglar hattoki havuzda men bilan to'qnash kelguninglarga qadar deb aytganlar muttafaqun alayh bo'lgan rivoyat ya'ni mana shu yerda ham bizga dalil bo'lgan joyi mana asir sabr qilish ya'ni insonni boshiga kelgan musibatlarga sabr qilish borda ho'p keyingi hadisimiz abu ibrohim abdulloh ibn abi avfadan keladi qisqa qilib aytsak u ibn abi avfada mashhur bo'lgan sahobiy bu kishi rasululloh sallallohu alayhi vasallam dushmanga yo'liqqan ba'zi bir kunlarda ya'ni dushmanga yo'liqqan kunlarda deb aytgadi jang maydonlarida gapirganda bu gapini ya'ni dushmanga yo'liqqan ba'zi bir kunlarida rasululloh kutib qolgan hattoki quyosh ya'ni kutib turgan hatto quyosh yani deb botishga moyil bo'lgan paytda ularni ichida rasululloh turadi aytadi ey insonlar deydi dushmanga yo'liqishni sizlar orzu qilmanglar ollohdan ofiyatni so'ranglar agar ularga yo'liqadigan bo'lsalaring sabr qilinglar va yana bilinglarki jannat qilichlar soyasini ostida ekanini bilinglar deb turib aytgan jannat qilichlar soyasini ostida ekanini bilinglar ho'p endi mana bu yerda bizga dalil bo'lgan joyi dushmanga yo'liqishni orzu qilmanglar ollohdan ofiyatni so'ranglar agar yo'liqib qolsalaring sabr qilinglar deb aytilyaptida mana sabr qilishga mana shu yerda undalyapti mana shu joyi o'zi bizga dalil bo'lgan joyi va yana bilinglarki jannat qilishni soyasini ostida degani ya'ni inson ana shu jang maydonida shahid bo'lib qolsa ana shu joyda o'zi vafot etib qolsa zohiran jannatiy deb aytishlik zohiran jannatiy deb aytish shuning uchun ham ba'zi muhaddis ulamolar mana shu hadisda dalil qilib turib nima deydi mana shu hadisda dalil qilib turib bob ajratganda inson ollohni yo'lida vafot etib qolsa u odamni jannatiy deb aytsa bo'ladi deydi bu odamni jannati aytsa bo'ladi bu g'olibi gumonga suyangan holatda aytiladi lekin anii jazm aniq bu jannatiy degan ma'no kelib chiqmaydi lekin shu g'olibi gumonda jannatiy deb aytilaveradi mana shu hadislarga suyanadi deyilgan ya. keyin yana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam duo qilib bulutni yurgizuvchi ya'ni ey ollohim kitobni nozil qiluvchi bulutni yurgizuvchi butun jamoalarni mag'lub qiluvchi u dushmanni mag'lub qilgin va hamda bizga ularga qarshi o'zing nusratingni bergin deb turib ya'ni mana shu hadis bilan mana mana shu bobimizni ya'ni sabrga tegishli bo'lgan bobni tugatyaptida bu narsa ba'zi bir shayxlar bunga yani, yani ham ilova qilib turib aytgan ya'ni dushmanga yo'liqish hadisini keltirib imom navaviy rohimaulloh mana shu bilan o'zi hadisni tugatishi ya'ni dushmanga yo'liqishda ham sodiq bo'lib turib berishlikka bir undov bor deb aytganda sodiq bo'lib turib shuning uchun ham keyingi bob u sidiq bobi har bitta bob bir biriga ulanib ulanib ketaveradi shunaqa endi hamma joyda mana esimizda tursa aytamizu ba'zi joylarda endi esimizdan chiqib qolishi ham mumkin ho'p allohu allam mana shu yerda to'xtaymiz bo'lmasa